Nimadir yegim kelyapti, lekin yegim Ha, kelmayapti. Somsa bor ekan, mana bunaqalari bor ekan. Somsa yeng jig'ildonim qaynatadi. Olmayman videoda. Ha, mana shunaqa qilmasam san. Mana bola sizni. Abilix Karlson. O'ldiraman. O'zingiz Abilix. Esinglardami, anavi film bo'ladi, Karlson degan, bunda boshida bundoq uchadigani bor. Belida o'ladi. Beladami? Ha. O'zingiz bunda topib etib ko'ring, menga o'shani ye deb aytingchi. Sho'rva ichasan? Yo'q, qornim ochdi, lekin to'q, tushunasizmi? Yemayapsan. Ertaga yeyolmayman. Erta ertaga ko'rsataman, oyim mana shunaqa qilaman. Bishteks. Yuzing to'g'ri qil. Shashlu yeysanmi? Shashlu, shashlu, shashlu. San nima olasan? Man yemayman hech narsa deyapman, ne majburlayapsiz? Hech nima yemading-ku, yemasang bo'lmaydi hozirgi vaziyatda. O'zingizga narsa zakaz qilavering, bo'ldi. A, man o'zimga narsa zakaz qilsam, sani bilaman-ku, Nima keyin bo'ladi? shuni olib qo'yasan, mana shuni yema, yo'qdi deysan. Yo'q, demayman. Xohlagan ovqatimizni zakaz qilaymi? Shunaqa qiling. Qiling zakaz. Quvonma. Уже boshlading-da, mana man o'zimga zakaz qilgan ovqatni olib qo'yyapsan hozir. San asabli zakaz qilding-ku. Mana shu yoqadi. Nima shunaqasan, Madi? Asalchida hamma narsasi bor, может, undan bundan yeb ko'raman dedim-da. Keyin mana bu yoqib qoldi menga. Ovqatni o'zimga zakaz qiluvdim, antidan maza qilib pyure bilan yeyman deb shuni ham olib qo'ydim. Yoqimli ishtaha, och bo'lsa. Bo'lishini yeymiz. Go'sht yegim kelmayapti lekin. Nima unda asabli zakaz qilding? Nomiga.